Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan men Maslimus. Bugungi video rolikda biz Minecraft parkour o'ynaymiz. Qani unda biz videoni boshlaymiz. Anchadan beri video olmayotgan edik. Mana endi video olishdan ham boshladik. Endi videolarni ko'proq chiqarishga harakat qilamiz. Qani parkour. Hop, hop. Tak. Bu parkourni o'zim qurganman. Bu Minecraftdan hamma bloklardan tashkil topgan. Sakra. Hop. Minecraftda ba'zi bloklarni, masalan, olmos, va tushib ketdi. Olmos, temir, shunga o'xshaydigan rutlardan bitta-bittadan olingan. Nima desam bo'ladi? Men hozir olmoslar bloklarni ba'zilarini qo'shganman. Bo'lmasa parkur katta bo'lib ketar edi, yana tushib ketdi. Yo'q. Qisqasi, shunaqa hamma bloklarni qo'shmaganman. Tashdik. Bu toz nechta blok bor? 100 tami, undan ko'pmi bilmadim, sanab chiqmagan. Iloji bo'lsa, parkurda ko'proq bloklar qo'shganman. Yo'q. Mana. Mashmani ustimdan kuldi. Kulma, kulma, kulma. O'lib qoldi. Hop. Nima qildim? Yuval o'lim endam oldi yuval so'mga go'shdi qisqasi do'stlar qalaysizlar yaxshimisizlar tuzimisizlar nimaga nima so'z yaxshimisizlar o'zinglar omonmisizlar ana biz mashaq qilib yurimi parklarda qilib kanikullar qanaqa o'tyapti yaxshimi ishlar qanaqa biz ham shunaqa parkur o'ynayveramiz shorts video chiqarayotgan edi endi ko'proq endi oddiyroq video chiqaramiz xudo xohlasa ko'proq mana shunaqa videolar ham bosamiz hop sakra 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 to'xta sakra sakra shu yerda qiyin shu yerda qiyinroq chunki unaqa kichkinaroq bloklardan sakrash qiyinda sharmandali do'stlar Yam dahshat. O'rib ketdi bu parkurda yiqilaverib, shuninglar. Dahshat qilib ketyapman bu parkurda yiqilaverib. Siqilib ketdim. Mashina bizdan o'tib chiqayin bo'ladi. Hop. Sakra, sakra. Hop. Tushib ketmasam bo'ldi. Mashina tushib ketaman hozir. Ayo! Nega tushib ketdim? Davay, davay do'stlar, kanalga obuna bo'lib like bosishni unutmang. Menga bu katta motivatsiya bo'ladi, do'stlar. Mag'zumbek qaraylar, biz aka qayib turishini. Bu kanalga obuna bo'lmagan, kanalga obuna bo'linglar sizlar. Hey do'stlar, odam siqilib ketdi. 5 minta bo'lishimiz kerak, xudo xohlasa. 5 minta bo'lgandan keyin xudo xohlasa har bir oyda stream qilamiz yoki har hafta stream rejalashtirganman. Bilmadim, u sizlarga bog'liq. Qancha tez vaqtda 5000 obunachi chiqsak, o'shancha tez bo'lamiz. Streamni sekin qilib o'tirmaymiz, tezroq bo'lsamiz, voy, tushib ketdim. Tay hozir mana shunaqa yuraveraman do'stlar. To'xtab turinglar, men hozir sal videoni tezlashtirib yuboraman, 3x yoki 4x'da. Ke o'ldir. Davay ke o'ldir. O'ldira olmaydi. Davay, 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 davay. Ke o'ldir. Yo, mana o'ldir. O'ldir. Davay o'ldirda. Tak, hop. Hop. Mashinadan o'tib olishimiz kerak. Ramallab. Sakra. Yaxshi. Yaxshi. Tak, hop. Ba. Bizdan o'tish sekinroq. Hop. Maladies. Davay, davay, davay. Sakradik. Ey, voy, voy, zombi. Zombi maskeleti urushdi. Zombi maskeleti urushdi. Skeleton
chiqdi. Voy voy voy, mana otdi. Voy. Voy, mergani olsang ko'rsatmayman. Ana. Yorug' bo'ldim. Endi o'sha qibor bo'lamiz. O'sha qiborchimiz kerak, qiynalib, zo'rg'a siqilib. Eh. Davayt, hop. Ehtiyot bo'lamiz. Mana shunda ehtiyot bo'lib o'tamiz. Hop, aladiz. Yaxshi, kalla kalla, kalla. Hop. Yaxshi, bak bo'ldi. Tortga. Hop. Sandu sandu. Sandu ichida bor kallu. Buni ichida nima bor? Tak tana tana sinib ketmasin. Hop. Sindir yuborsam o'lanman. Tak. Buni ichida ish nima yo'q? Qani qani parkur tugatamiz. Mana chatda ish nima yo'q? Kreativ kreativ ko'tarilmagan. Давай, давай, сакра. Опа. Молодец. Мен өттім, өттім. Ва. Мен үшім өлмеген едім. Қол қолым өзімге. Нөз болған екен. Паска сакра. Е, паста нем бар? Сауға паста. Е. Ештеме жоқ қой? Е, бұл паркурды пастаға танасы қойған едім. Кімдір мені болтығым кіріп, танатын порлатып жапты. Е, қайсы қойлықтыған бұл нәрсені қылды? Do'stlar, mana shu uchun videoni ko'rgan bo'lsangiz, like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Biz unda videoni tugatamiz. Hammaga hay!